Siyrat va Islom tarixi. Milliarder sahoba haqlarida eshitganmisiz? Bu sahobiyning ismlari Abdurrahmon ibn Af bo'lib, Banu Zuhra urug'idan bo'lganlar. Kunyalari Abu Muhammad edi. Makkada peshqadamlardan bo'lib Islom diniga kirganlar. Rivoyatlarda fil yilidan 10 yil keyin tug'ilganlari aytiladi. İki marta hijrat qilganlar. Birincisi Habaistonga, ikincisi Madinaga. Badr va boshqa barcha janglarda ishtirok etganlar. Nabi sallallohu alayhi va sallam Madinada u kishini ansorlardan Sa'ad ibn Rabi radhiyallohu anhu bilan birodar qilib qo'yganlar. Qahramonimiz ibn Af radhiyallohu anhu Ashara-i Mubashshara tirikligida jannatga kirishni eshitganlardan edilar. Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu baland bo'yli, oppoq chehralariga biroz qizil aralashgan, go'zal yuzli, keng yelkali bo'lganlar. Sa'd ibn Rabi radhiyallohu anhu u kishi bilan aka-uka tutunganlardan so'ng, men ansorlarning orasida moli ko'p odamman. Molimning yarmini sizga beraman deganlar. Shunda Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu Alloh taolo sizning molingizga va ahlingizga baraka bersin. Menga bozorni ko'rsatib qo'ying dedilar. Sa'd radhiyallohu anhu u kishiga bozorni ko'rsatib qo'yadilar. Keyin qahramonimiz bozorda savdo ishlarini yo'lga qo'yib, tez orada boyib ketganlar. Boyliklari juda ko'p edi. Hatto rivoyatlarda kelishicha, Shomdan Madinaga 700 tuyadan iborat karvon kirib kelar, o'sha karvon Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu ga tegishli bo'lardi. Imom Buxoriy rahimahulloh tarix kitoblarida keltirishlaricha, Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu Badrda qatnashib, o'sha paytda hayot bo'lib turgan sahobalarning har birlariga 400 dinor Mu'minlarning onalarining har birlariga ko'p miqdorda mol berishni vasiyat qilgan ekanlar. Hatto Oyisha onamiz radhiyallohu anha Alloh uni Silsabil bulog'idan sug'orsin deb duo qilgan ekanlar. U kishi vafot etganlarida qoldirgan boyliklari 3 milliard 103 million dinor bo'lgan ekan. 1 dinor 4.1365 gram oltindir. Mazkur dinorlarni dollarga aylantirsak, 528.2 milliard dollar bo'lar ekan. Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu qullari bilan birga ovqatlanardilar. Tanimagan odam u kishini qullari orasidan ajrata olmasdi. Shuncha boyliklari bo'lsa ham, u kishi o'ta kamtar edilar. Kekkayish, o'zini katta olish, moli bilan, obro'si bilan maqtanish ularga yot edi. Sahoba ikromlar Nabi sallallohu alayhi va sallam madrasalarining peshqadam talabalaridir. Pulning ko'p yoki ozligi ularning fazilatlariga soya solmagan. Doim insoniylikning yuksak namunasini ko'rsatib boraverishgan. Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu hijriy 32-yilda Usmon radhiyallohu anhu ning xalifalik paytlarida vafot etganlar. Taxminan 75 yil umr ko'rganlar. Alloh taolo u kishidan va barcha sahobalardan rozi bo'lsin.